Demak, eng yaxshi o'yinchi Jamshid Umarov. Uchrashuv o'z nihoyasiga Va yetdi. keyingi bosqichga chiqdi. Va unda Nazarovlar Katta jamoasi. 1-0 hisobida g'alaba qozondi. Ey! Uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi 17 raqamda Butun Mana shunisi kerak emas. Kerak emas, ertaga Afruz to'xtatib guruhi qo'yishligi mumkin bu turnir. Jamshid Umarov. Chidasholmayapti. Yutqiziq va Mana bu shunisi yerda- kerak emas. Hozir o'zi Dilshod Nazarovda ayb bo'ldi menimcha. Yo, gap bu yerda Dilshod emas, bu yerda Ozod edi. Keyin bunaqa qilib baribir Ozodmidi? Ha, Ozod ko'pchilik bo'lib borgan turib Ozodmidi kelib edi? bunaqa munosabatda bo'lishlari bu mardning ishi emas. Mana ajratib olishyapti. Yaxshi emas, yaxshi emas. Nima qilib bordi u yoqqa? To'xtatish kerak bu narsani. Bu turnirni to'xtatishga olib keladi, Murod aka. Ha. Yo, o'zi nima, o'yin tugadi. Nima qilasan borib? Mayli, yakunlaylik. Ha, yakunlaymiz 1-0. Yana davom etyapti, qarang. Ha, Yana davom etyapti. Ha, to'g'ri qilishyapti, hozir olib chiqib tashlashyapti. Olib tashlab shunaqa qilish kerak. Aks holda tugamaydi bu janjal. Ha. Bo'ldi, chiqarib uni bekitish kerak. Milliy gvardiya xodimlari, iltimos, qaranglar. Mana chidaganga chiqarganda, yutqizganga ham, yutganga ham mana shu gapni Demak, aytamiz. Jamshid Umarov.